musobaqani tashkil etganlar uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shu musobaqadan biz ko'zimizdan ham quruq qolmadik. Bizlarga ham bir yaxshi imkoniyatlar yaratib berildi. Mana Braille Qur'onidan surani o'qib tilovat qilib berdik va mana shu qilgan tilovatimiz bilan 3-o'rinni egalladik. Xudo xohlasa kelasi yillarga 3-o'rin emas, balki 1-o'rinni qo'lga kiritib, respublika bosqichiga chiqib, iloji bo'lsa xorijiy davlatlardan ham xorijiy davlatlarga musobaqalarga borishga harakat qilib, yurtimiz ravnaqini ko'klarga ko'tarishlikka harakat qilamiz.